assalomu alaykum wa wa Chimps, ulimanki, hamile, ilim, alışte, bolib, va rahmatullohi va barakatuhu chems o'ylaymanki hammanglar sihat salomatlikda ilm olishda bardavom bo'lib yuribsizlar va kanalimda sizlarni xush ko'rdim va sezganingizdek ushbu videoyim o'zbek tilida sababi bu videodan kuzatib boradiganlar va kuzatib bormaydigan insonlar orasida ingliz tilini yaxshi bilmaydiganlar undan manfaat olishlarini xohladim va sekin ingliz tili ustozasi ekanligimdan xabar topib marhamat ingliz tili kanalimga o'tib tillarni chet tillarini men bilan birgalikda o'rganib keyingi va avvalgi ingliz tilida tayyorlangan video darsliklarimni ko'rib borishingiz mumkin bu videoda esa ko'rib turganingizdek sablavhasi va rasmidan bugun biz siz bilan nafaqat bu yilda va balki kelajakda yanada yaxshiroq musulmon bo'lishga intilamiz video aynan bugun chiqishining sababi esa biz bugundan rajab oyiga qadam qo'yyapmiz qadam qo'ydik bu video chiqqanda qo'yib bo'lgan bo'lamiz va mm, ko'pchilik ramazon oyida qiynalib qolishadi lekin agar siz aynan rajab oyidan boshlab ramazonga tayyorgarlik qilishni boshlasangiz inshaalloh ramazonda siz qiynalmaysiz ro'zalarni ham boshqa ibodatlarni ham osonlik bilan bajarishga imkon topiladi shu mm -hmm. sababli aynan hozirdan tayyorlanib borishingizni xohladim chunki buyuk ulamolar ham ta'kidlashganidek rajab oyi bu urug'larni ekish oyidir shaban oyida esa biz ularni sug'oramiz va ramazon oyida esa biz hosilimizni yig'ib olamiz va ramazon oyiga aynan mana shu oyda aynan hozir aynan bugundan boshlab ruhan aqlan qalban va jismonan tayyorlanishning ayni vaqti hisoblanadi shu sababli men sizlarni birgalikda tayyorlanishga chaqiraman bu meni birinchi marta bu shaklda tayyorlanishim emas yillar davomida bunga harakat qilib keldim va xuddi shu qovun hikoyasiga o'xshab avval o'zim amal qilib keyin sizlarga tavsiya qilishga qaror qildim va keling yillar davomida nimalarga rioya qildim qanday qildim qanday ramazonda kuchli bo'lishga ge erishdim keling men siz bilan bo'lishaman o'zimning tiplarimni va agarda sizga ham a, bu tips a, manfaatli keladigan bo'lsa siz ham atrofingizdagilarga yaqinlaringizga do'stlaringizga boshqalarga o'rgatib birgalikda barchamiz haqiqiy kuchli musulmon bo'lishga harakat qilamiz o'z tipslarimni aynan namozdan boshlamoqchiman o'z namozlaringizga sodiq qoling ularni himoya qiling chunki buni aytib o'tirishimning hatto hojati yo'q ko'pchilik juda yaxshi biladi biz aynan namozlardan so'ralamiz ya'ni ilk bizdan talab qilinadigan narsa savol javob kunida aynan hisobimiz kitobimiz qilinadigan kunda bizdan so'raladigan narsa bu aynan namozlarimizdir shu sababli namozlaringizga hurmat ko'rsating ularni himoya qiling o'z vaqtida hushu huzu bilan to'la to'kis ado qilishga harakat qiling va namoz rajab oyida fard qilingan ko'pchiligimizda qazo namozlarimiz judayam ko'p hamma ham doimiy shaklda ya'ni yetti yoshidan yoki o'n yoshidan yoki o'n ikki yoshidan namozga tushib uzluksiz shaklda namozlarini ado qilib kelayotganlar sanoqli hisoblanadi ya'ni kam hisoblanadi lekin agar sizda mutlaqo qazo namozi bo'lmasa unda imkon qadar nafl namozlaringizni ko'paytirishni maslahat beraman lekin agar qazo namozlaringiz bo'lsa bir kun bo'ladimi o'n kun bo'ladimi o'n yil bo'ladimi sizga maslahatim nafl namozlar o'rniga qazolaringizni ya'ni farz qazo namozlaringizni o'qishingizni maslahat beraman bunda ıı, siz o'zingizga oldin aniqlab olishingiz kerak bo'ladi aynan qancha namoz siz qoldirgansiz nechi rakat qarz ya'ni qancha qarzingiz bor bunda sizga tavsiya qilishim mumkin bir alohida daftar yoki varroq olib u yerga aynan qaysi qaysi yilda qaysi kunda qaysi oyda qaysi namozingizni qoldirgansiz shularni belgilab borishingizni tavsiya qilaman buni osonroq va qulayroq bajarishingiz uchun men alohida maxsus jadval tuzganman mana shu jadvalni telegram kanalimda yuklab olishingiz mumkin va undan samarali shaklda qulay shaklda foydalanasiz degan umiddaman mutlaqo bepul telegram kanalimga o'tib shu yerda topishingiz mumkin telegram kanalim esa mana bu yerda chiqyapti mana shu yerdan demak topib olasiz inshaalloh va belgilab borsangiz ya'ni har o'qilgan qazo namozingizni belgilab borsangiz adashib ketmaysiz bu agar juda yam ko'p yillar bo'ladigan bo'lsa aynan mana shunga o'xshash jadvallar sizga judayam yordam beradi ikkinchi navbatda esa qur'oni karimni ko'proq tilovat qilishingizni ko'proq o'qishingizni va umuman olganda qur'oni karim bilan ko'proq vaqt o'tkazishingizni tavsiya qilaman aynan bu oylar davomida emas balki umuman butun hayotingiz davomida lekin haligacha siz umuman qur'on bilan do'stlashmagan bo'lsangiz unda aynan do'stlashish vaqti mana hozirda keldi va ba'zi bir uh, bahonalarni chetga surib qo'yishni maslahat beraman ularning chunki yechimlari juda judayam ko'p masalan kimdir aytishi mumkin men umuman arab tilini bilmayman arab harflarini ham tanimayman va hokazo lekin bu bahonalarni to'xtatishni ayni vaqti hozir arab tili alifbosini oching va ularni yodlashni boshlang ularni juda judayam yaxshi yodlab olganingizdan keyin sekin astalik bilan qur'oni karimni o'qishni boshlashingiz mumkin albatta sizda tajvid ilmi bo'lmaganligi sababli xatolar bo'ladi lekin buning ham albattaki e, yechimi bor chunki hozir ba'zilar ish oila va hokazo bahona qilishlari mumkin ya'ni o'quv markaziga yoki alohida ustozga borishga vaqtim yo'q shu sababli o'rganishga vaqtim yo'q deyishingiz mumkin lekin bunga ham bir yechim men sizga tavsiya qilaman imkon qadar buni qo'llashga harakat qilsangiz balki manfaatli bo'lib qoladi ya'ni avvalambor siz arab alifbosini ya'ni arab tilidagi barcha harflarni mahrajlardan to'g'ri chiqarishni yaxshilab o'rganib olib ya'ni har bir harfni juda yaxshi tanib qur'oni karimni ochib va youtubedan xohlasangiz xohlasangiz boshqa har xil ilovalar bor va u yerda har xil qorilar bor o'zingiz sevadigan o'zingizga ma'qul keladigan tezligi ovozi qiroati ma'qul kelgan qorini tanlab u uh, o'qib berarekan siz kitobdan kuzatib turishingiz mumkin va bir muddat siz buni takror takror har kuni bajaradigan bo'lsangiz tez vaqtda siz ham juda yam yaxshi o'qishni boshlaysiz lekin albattaki tajvid ilmida ya'ni xatm qilishda qur'oni karimni xatolarsiz o'qishda bizga ustozlar shart ya'ni ustozdan o'tmaslikni hech ham ilojisi yo'q lekin avval boshlanishiga ya'ni qur'oni karim bilan yaqinroq tanishishga do'stlashishga ko'proq vaqt o'tkazishga mana shu usul ham yetib ortadi keyinchalik biroz yaqinroq tanishib olganingizdan so'ng albattaki professional ustozga borib birgalikda davom etishingiz va bilimlaringizni mukammal darajaga chiqarib olishingiz mumkin lekin agar siz hozirda bahonalar bilan davom etadigan bo'lsangiz bu bahonalar hech qachon tugamaydi chunki hayotimiz muammolarga to'la ish oila do'stlar va hokazo va bu hech qachon to'xtamaydi shuni o'zingiz qabul qilishingiz kerak bahor kelsa yangi yil kelsa yana qanaqadir bir muddat orqaga orqaga surish muddatlari keladigan bo'lsa ular tugamaydigan narsalar shu sababli ularga aldanib qolmang zero bu shaytonning ishi keyin aynan mana shu uch oylarda eng ko'p qilishingizni tavsiya qiladigan narsam bu charity ya'ni hadya sadaqa va xayriya ishlari bu albatta ki a, aynan faqatgina moliyaviy emas bunda siz o'z vaqtingiz o'z kuchingiz o'z mehnatingizni ham sadaqa qilishingiz mumkin sadaqa deganda bu o'zbek tilida tushuniladigan juda ham bir qo'pol so'zdek eshitiladi ba'zan aynan u emas ya'ni sadaqa derkan aslida sadaqa boshqa ko'p ma'nolarni bildiradi bu judayam chiroyli judayam yaxshi so'z bizda faqat o'zbeklarda ya'ni sadaqa ma'nosida tushuniladi yo'q bu unday emas aslida va sizga o'z vaqtingizni sadaqa qiling o'z mehnatingizni sadaqa qiling deganimda masalan deylik biron bir do'stingiz bo'lishi mumkin u qiyin vaziyatda bo'lishi mumkin unga moliyaviy yordam berolmaysiz agar muammosi moliyaviy bo'lsa deylik hozirda qurbingiz yo'q unga yordam berishga yoki yana har qanday muammosini yechib bera oladigan sizda imkoniyat yo'q hech bo'lmaganda u bilan bir necha uh, daqiqa o'tirib suhbatlashib ko'nglini olsangiz ham bu sizning sadaqangiz bo'ladi zero boshqa bir qalbni ko'nglini ko'tarish uni xursand qilish bu musulmon uchun eng katta sadaqa hisoblanadi ikkinchisi esa bu ilm ya'ni uh, sizda qandaydir bir ilm bo'lishi mumkin bu aynan tillar bo'lishi shart emas bu qandaydir bir maxsus soha bo'lishi shart emas kimnidir qandaydir bir bilimga ilmga ehtiyoji bor bo'layotganligini sezsangiz yon atrofingizga qaraganingizda buni darhol payqaysiz va shunda ularga yordam berishga harakat qilishingiz lozim va bu ham sadaqaning xayriyaning bir turi shakli hisoblanadi va undan albattaki siz ajrsiz qolib ketmaysiz va oxirgisi tabiiyki bu moliyaviy sadaqa hisoblanadi va bu uchun siz boy bo'lishingiz shart emas chunki o'n ming so'm ham besh ming so'm ham besh milliard ming so'm ham uh, besh million dollar so'm ham bu sadaqa xayriya hisoblanadi har kim o'zi imkoniyati borini ajratishi taqdim qilishi mumkin shu sababli o'z imkoniyatlaringizdan kelib chiqqan holda doimiy shaklda sadaqa berishni xayriya qilishni o'zingizga odat qiling shunda topganingizga albatta baraka kiradi masalan har juma kunini o'zingizga aynan sadaqa beradigan o'z molingizdan boshqalarni ham xursand qiladigan bir aynan bir ma'lum vaqtga aylantirib olishingiz mumkin agar siz erkak kishi bo'lsangiz bu masalan har juma jumaga borganingizda jumadan chiqayotganingizda yoki kirayotganingizda o'sha yerda qutilar bor ehson qutilari ularga tashlab ketishingiz mumkin yoki har xil qiyinchilikda bo'lgan insonlarni juda ham ko'p ko'rsatishadi ijtimoiy tarmoqlarda yoki yon atrofda masalan kimlardandir eshitayotgan bo'lishingiz mumkin kimdir moliyaviy yordamga muhtojligini va ularga o'z kartangizdan naqd bo'lmasa ham o'tkazib berishingiz ayni muddao bo'ladi va siz bir bersangiz olloh sizga mingini beradi keyingi tavsiyam sizga bu ilm olishdan to'xtamang qanchalik ilm olar ekansiz siz yanada komillashib takomillashib boraverasiz avvalambor islomni kuchliroq o'rganishingizda men sizga maslahat beraman ya'ni kuchliroq chuqurroq va uzluksiz shaklda va o'rganganlaringizga albatta amal qilishni ham tavsiya beraman chunki Uh, o'rganilgan lekin amal qilinmayotgan bilimdan zarar boru lekin uh, foyda yo'q chunki ilmiga amal qilmaydiganlar jazolanishadi shu sababli ko'proq ilm oling va ularga amal qiling ilm olishda yana ikkinchi tarafi bu o'z sohangiz ya'ni biz uh, ba'zan mana shu ilmsizligimizdan ham bo'ladi bizda faqatgina islom dinini o'rganishimiz kerak ekan deb qotib qolamiz yoki deylik o'z sohamizga mukkamizdan berilib ketamiz va islom chetda qolib ketadi aslida esa bunday olib qaraydigan bo'lsak ilmni diniy yoki dunyoviyga ajratish aslida noto'g'ri chunki islom hammasini qamrab olgan shu sababli men sizga maslahat beraman avvalambor o'zingizga fard bo'lgan amallarni ilmlarni o'rganib oling keyin keyin yanada o'z qiziqishlaringizdan kelib chiqqan holda o'z sohangizdan kelib chiqqan holda ilmingizni oshirishda davom eting keyingi tavsiyam esa bu ro'za tutish ro'za bizni juda ham ko'p gunohlardan saqlaydi va tanamizga juda ham ko'p foyda beradi va tanamizga foyda bergandan keyin u aqlimizga ham qalbimizga ham foyda beradi ya'ni ro'za tutishning uh, foydalari judayam ko'p va uning turlari ham bir nechta birinchisi masalan o'sha ro'za deganda hammamiz tushunadigan quyosh chiqishidan to kun botgunicha taomdan suvdan va hokazolardan tiyilish bu ro'za deyiladi va eng yashirin ya'ni eng asosiy qismi biz insonlar odamzod unutib qo'ygan qismimiz esa bu ro'zada ko'zni ro'zasi qo'lning ro'zasi tilning ro'zasi qalbning ro'zasi ham bor shu sababli butun umr ularda ham ro'za tutib yurishni xohlasangiz hozirdan ro'za tutishni boshlang ya'ni masalan mana shu oylarda ham ya'ni rajab oyida sharbon oyida ya'ni o'zi umuman o'n ikki oy davomida ro'za tutish mumkin ya'ni eng kamida masalan maxsus kunlardan tashqari va ramazon oyidan tashqari boshqa oylarda ham bemalol biz ro'za tutib yurishimiz va bunga ko'plab savoblar olishimiz mumkin masalan hozirda qasd qilishingiz mumkin rajab oyida uch kun ro'za tutishingiz mumkin ba'zi bir bidat odatlar bor bir xillar butun rajab oyida ham ro'za tutishadi lekin bunday sahih hadis yoki qandaydir sunnat qandaydir haqiqat yo'q shu sababli uch kungacha demak uch kun ro'za tutishingiz va bu yerda ham eng asosiy qismlaridan biri e'tibor berishimiz kerak bo'lgani baribir kimlardadir ayniqsa ayollarda fart ro'zalaridan qazolari qarzlari bor va agar mobodo sizda yillar avvaldan yoki o'tgan yildan qolib ketgan qazo far ro'zalari bo'ladigan bo'lsa unda hozirdan tutib borishni boshlang masalan aynan dushanba va payshanba kunlari mana shu qazo namozlaringizni tutib borsangiz agar juda yam ko'p bo'ladigan bo'lsa ramazongacha ulgurmayman desangiz yana boshqa bir kunlarni qo'shib turib ro'za tutib inshaalloh kelayotgan ramazongacha qarzsiz qazo ro'zalarisiz qazo namozlarisiz inshaalloh yetib olishingiz mumkin albatta endi esa eng asosiy qismi azizlar ya'ni tavsiyalarni bajara olsangiz nur ustiga a'lo lekin ko'pchilik albattaki qiynaladi va qiynalgani uchun ham men tayyorlayotgandek mana bunday videolar tayyorlanadi yanada atrofdagilarga yordam berish maqsadida chunki bunday videolarni tayyorlayotganlar vaqtida o'zlari ham qiynalgan bo'lishlari mumkin shu o'z tajribalaridan kelib chiqib turib mana shunday videolar tayyorlab atrofga yanayam foydali bo'lishga intilishadi lekin mana shu kuzatuvlarim hayotiy tajribam va hokazolardan kelib chiqib shu narsaga guvoh bo'ldimki bu umuman hayotdagi muvaffaqiyat shu qur'on ilmi umuman haqiqiy musulmon bo'lishga intilish yaxshi inson bo'lishga intilishda eng in asosiy narsa bu sog'lom turmush tarzi ekan agarda sizning tanangiz sog'lom bo'lmaydigan bo'lsa u boshqa narsalarga ham juda yam ta'sir qilar ekan masalalarda ya'ni hayotning boshqa jabhalarida ham siz oqsoqlanib orqaga ketib ki orqaga ketib ki mag'lubiyatga uchrashingiz mumkin shu sababli sizga eng birlamchi ya'ni mana shu hozir sizga sanab o'tgan tavsiyalarimdan eng avvali bu albattaki sog'lom turmush tarzi nima yotganingizga juda yam diqqatli bo'ling juda ham e'tiborli bo'ling avvalambor u ichingizga kirayotgan narsaning halol ekanligiga halol luqma ekanligiga haloldan topilganligiga amin bo'ling ikkinchisi bizga man qilingan narsalar ichingizga kirmayotganligiga ham amin bo'ling mana shulardan chetda tursangiz tanangizga harom luqma kirmaganda bu albatta ki sizning boshqa ishlaringizga -gi ham hayotingizga -gi ham ta'sir qiladi o'sha ichingizga -şey, kirayotgan luqma halolmi kim tomonidan -e tayyorlangan -e tayyorlanar -e ekan avval boshdan bismillahni aytganmi o'sha -şey, inson u qanday -e inson tayyorlar ekan -e duolarni -e qilganmi bu ham judayam muhim hisoblanadi chunki avvallari o'ta tahvodor insonlar bo'lgan ya'ni ibodatli insonlar bo'lgan ayollar taom tayyorlashar ekan duolarni aytib suralarni aytib taomlar tayyorlashgan va u taomdan rizqlanganlar ertalab bomdodga masalan uxlab qolishmagan keyingi ibodatlariga lanchlanishmagan lekin hozirda biz judayam ko'p ko'chalardan ovqatlanamiz ovqatimiz kim tomonidan tayyorlandi qay shaklda tayyorlandi hech bo'lmaganda bismillah aytildimi yo'qmi bularni umuman o'ylamaymiz bu esa bizning albatta ki tanamizga ham ibodatlarimizga ham ta'sir qiladi shu sababli bu narsaga ayniqsa qizlar ya'ni taom tayyorlaydiganlar juda ham e'tibor berishingizni maslahat beraman erkaklar ham agar masalan tayyorlashsa albatta avval boshdan bismillahni aytib va taom tayyorlanish vaqtida jarayonida tilingizdan qalbingizdan dilingizdan duolarni suralarni qoldirmay zikr qilishingizni maslahat beraman sog'lom turmush tarzi punktimizda to'xtaladigan bo'lsak keyingisi bu staying active ya'ni doim harakatda bo'lish chunki turgan narsa zanglab qoladi deyishganidek siz agar harakatda bo'lmasangiz qon tomirlaringiz bo'ylab yaxshi aylanmaydi butun qismlarga yetib bormaydi va bunda tanada har xil xastaliklar paydo bo'ladi va siz bu xastaliklar sababli o'z ibodatlaringizdan qolib ketishingiz boshqa ishlaringizdan qolib ketishingiz va bu sizni muvaffaqiyatsizlikka yetaklashi mumkin va albattaki ko'proq suv iching ya'ni suvsiz qolmang tanangiz suvdan iborat shu sababli u doim suvlanib tursin va chempionlarim bularni amalga oshirar ekansiz o'zingizga kundalik tutishingizni o'zingizni baholab borishingizni o'zingizning natijalaringizni o'tgan oy bilan o'tgan hafta bilan o'tgan yil bilan solishtirib borishingizni kundan kunga o'zingizga challenjlar qo'yib yanada yaxshiroq yanada qiyinroq ibodatlarni amalga oshirishingizni tilab qolaman maslahat beraman bir judayam aziz ustozim aytgandilar namoz bu mashaqqat degandilar nega unaqa dedilar ekan deb juda yam hayron qolgandim lekin keyinroq bildimki haqiqatda ham namoz bu mashaqqat ekan va agar olloh sizni qalbingizni ochib qo'ymasa o'zi sizni ruhlantirmasa yaxshiliklarga o'zi hidoyat bermasa qolgani bekor ekan bu uchun esa o'ylaymanki biz o'zimizni isloh qilishga intilishimiz doim harakatda bo'lishimiz va duolarni ya'ni niyatlarni to'g'ri qilishimiz kerak va hozir barchamiz keling birgalikda mana shu oy boshidan xuddi o'zimizga yangi yil boshlagandek yangi hayot bir boshlagandek o'zgarishga qaror qilib chiroyli bir duo qilamiz zero rajab oyi badanni shaban oyi esa qalbni va ramazon oyi ruhni tozalaydi poklaydi shu sababli allohim barchamizni rajab oyiga yetkazgani uchun avvalambor shukurlar hamlar bo'lsin inshaalloh rajab va shabon oylarida chiroyli xulq ila chiroyli ibodat ila manfaatli shaklda o'tib ramazon oyiga birgalikda yetaylik Allohumma fi va va Sha'bana ballighna olan allohim rajab shaban va shaban oylarida bizga baraka bergin va bizni ramazon oyiga yetkazgan kuzatishna davom eting o'ylaymanki ushbu video sizga manfaatli bo'ldi agar shunday bo'lsa o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang kanalimga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz bo'lib oling va layk like tugmasini bosishni yaqinlaringiz bilan ushbu videoni bo'lisishni unutmang va eng asosiysi telegram kanalimda sizlar uchun qoldirgan maxsus jadvalim ya'ni namozlarni yozib boradigan ro'zalarni ya'ni qazolar bilan samarali shaklda shug'ullanib ularni chiroyli shaklda ado qilishda yordam beradigan jadvalni yuklab olishni va undan foydalanishni unutmang va yana sizga aynan mana shu 3 oylarda ayniqsa rajab oyida qilishimiz kerak bo'lgan turli xil manfaatli kette, yazıb, Olarini, albette, baling, va ajrlari katta katta duolarni yozib qoldiraman ularni albatta yodlab oling va oy davomida namozlaringiz ro'zalaringizga qo'shgan holda ularni ham doimiy shaklda ado qilib borishni kanda qilmang va o'ylaymanki bu barchamizga manfaatli bo'ladi inshaalloh shabon oyi haqida rajab oyi haqida va ramazon oyi haqida ham alohida videolar tayyorlayman va ularda aynan e, yodlashimiz kerak bo'lgan yodlab takrorlab yurishimiz kerak bo'lgan duolar o'qishimiz kerak bo'lgan namozlar va tutishimiz kerak bo'lgan ro'zalar haqida batafsil gapirib beraman hozircha esa asta sekinlik bilan tayyorlanishni boshlang bugungi berilgan ko'rsatmalarga rioya qilishni ma'qul topsangiz albatta ularni ham aynan bugundan boshlang inshaalloh tez kunlarda yana ko'rishamiz o'zingizni ehtiyot qiling inshaalloh barchamiz sihat salomatlikda ramazon oyiga yetib olaylik assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh